Nima deyman? Nima deyish? Boshlaysanmi? Nimani boshlayman? Bu video qadrli mijozlarimiz uchun. Demak, bugun sizlarga Bentage brendiga oid 3 xil mahsulot tanishtirib ko'rsatib o'tamiz. Kullerlarimiz 3 xil rang, 3 xil model. Bizdan so'rashadi, скоротения ko'proqmi, kammi, ko'pmi, tugab qolmaydimi? Bizda mavjud. Qancha desangiz shuncha bor, ulgurji narxda olishingiz mumkin. Bentage mahsulotlari Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan bo'lib, bularning sifati, chidamliligi a'lo, kafolati 12 oy. Keyingi mahsulotimiz Bentage пылесос lar bo'ladi. Bentage пылесос larimiz to'rt xil rangdagisi mavjud. Sifatlari a'lo, mashhur brendlar bilan solishtirganda sifati bir xil, xizmati ham chidamli. Bentage пылесос larning kafolati 36 oy bo'ladi. Servis xizmatlari mavjud. Navbatdagi mahsulotimiz Bentage массажный kreslolari. Bularning modellari 10 xildan oshiq turda mavjud. Oila uchun, tijoriy maqsadlar uchun foydalansa bo'ladi. Ulgurji narxlarda olmoqchi bo'lgan xaridorlarimiz uchun sklatimizda mahsulotlarimiz mavjud.